Dasturimiz davom etadi. Prezidentimizning 2024-yil 30-dekabrdagi qishloq xo'jaligi maydonlaridagi qo'shimcha imkoniyatlardan foydalangan holda mahsulot yetishtirishni ko'paytirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi 465-sonli qarori ijrosi doirasida Farg'ona viloyatida ham amaliy ishlar izchil davom ettirilmoqda. Bu kabi loyihalar qishloq xo'jaligida yangi imkoniyatlar yaratib, aholi bandligi va daromadini oshirishga xizmat qilyapti. Qo'shtepa tumanidagi Katta Farg'ona kanali bo'yida amalga oshirilgan loyiha buning yaqqol namunasidir. Shu paytga qadar kanaldan faqatgina suv manbai sifatida foydalanilgan bo'lsa, endi uning atrofidagi yerlar aholi uchun qo'shimcha daromad manbaiga aylanmoqda. Xususan, kanalning 10 kilometr qismida 10 gektar maydonda intensiv uzumchilik va bog'dorchilik tashkillandi. Shu bilan birga loyiha doirasida eksportbop mevachilikka alohida e'tibor qaratilmoqda. Bugungi kunga qadar kanal atrofida olxo'ri, uzum, anor, behi, jiyda va tut kabi 7 turdagi daraxt ko'chatlari ekilib, parvarish qilinmoqda. Farg'ona viloyati o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi fitosanitariya davlat inspektorlari tomonidan yer egalariga amaliy ko'mak ko'rsatilib, ko'chatlarni kasallik va zarar kunandalardan himoya qilish, yuqori hosildorlikka erishish bo'yicha tavsiyalar berilmoqda. Mazkur uzumzorlar tag qismlari bo'sh turmaslik maqsadida 90 bosita ekinlari yetishtirildi. Fitosanitar toza eksportbop bo'lgan qishloq xo'jaligi masalalari yetishtirish bo'yicha bir qator fuqarolarimizga kerakli va tavsiyalar berib borildi. Hozirda mazkur hududda asosan uzumzorlardan tashqari achchiq o'zimiz olcha deymiz. Mazkur meva mahsulotiga bo'lgan talab ham yuqori bo'lyapti. Hozirda bundan tashqari bodom, intensiv o'rik ko'chatlari yetishtirilmoqda.